Kiyimlarimni ham gap. Nima kiyimini gapirishyapsan? Kiyimlari joyida, hammasini bir-biridan chiroyli kiyimlari. Ha, tug'ib, yirib o'stirib qo'ygandek. Beshingga terotib Aya, qo'yish deymi? Tishimni ham Ha? gapirib qo'ying. Tishi золото, золото, o'zim ham og'zim to'la tilla tish. Bizda tilla ko'p. Ashlarni ko'rib suyunib o'tiraman, meni qizim o'yinga tushyapti deb. Men umid bilan baxtim, noumid boqmadim. Chachini qirqmadim men. Labini bilan takis qilmadim, qoshini terdirmadim. Hamma yog'ini chiroyli mujassam o'zida chiroyli qilib tug'dim men. Xunuk qilmadim. Katta-katta non berib, oq sut bilan boqdim. Искусственный ham boqmaganman. Ona sutini to'yib, emib katta bo'lgan qiz. Shuni uxvo. Ha, shuni ham ovqatlanmagan. Shuni uxvo. Qatiq, sut, shu, mo'ri hamma shunaqa o'sgan qiz, erkin. E senlar pulga ham, atmas senlar qatiqni ham pulga olishasan, ha? Pulga olish. Pulga ol, biz pulga olmaymiz. Tuxumni ham uydan olib yeymiz. Pomidorlarni shudgordan olamiz. Ekinlarni, mevalarni shunday uzib olib yeymiz. Shunaqa erkin o'sgan. O'zing ek bir chiroyli. Kirma, men bloklavar yomon ko'rsang. Kirma shu Balamurchiydi kanaliga kirib. Unda Bonamurga a'zo bor, Bonamurga yoz, maqtab maqtab, nima meni yozasan, yozma. Ko'rma meni, it. Sendan so'rab kiramanmi?